Tezkor xabar. Kecha O'zbekistonda pastlagan narx-navo 20-oktyabrga kelib yana ko'tarildi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 20-oktyabrda amalda bo'ladigan qiymatini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 24.08 so'mga ko'tarilib, 12.231 so'mni tashkil qildi. Rossiya rubli 0.16 so'mga ko'tarilib, 125.65 tiyin bo'ldi.